Biz günümüzü vuruştu. Bana şu ahı oldu. Biz kop gittik. Lekin bir asos kulumge bana akt. Bana resimli hakikat var ya holat kız. Üçüne müracaat kılabilirim de kulumge bir farklı narsa bir işken yok. Biriyle desem bana bir iş olmadı. Şimdi büyülme şey büzülse tez o şeyden kitsak de biz uşanga hareket kumaktımız. Biz turgan mana bu taşlandık. Joy qaysidir bir chekka ovloq hudud emas, balki Namangan shahrining markazi. Shahardagi Chorsu mahallasi hisoblanadi. Bu yer 2018-yilda sinovga tushgan. Aholining ma'lum bir qismi ko'chirilgan, lekin ma'lum bir qismi ertangi kuni, ertangi taqdiri nima bo'lishini kutib yashayapti. 2012-yili ogohlantirish xati berildi hamma mahallaga. Shundagi berishda işte biz tanishdik, shu bilan to'xtam bo'lib ketdi, jimib ketishdi bular. Keyin 2015-yillarda majlis qilishdi. Unda shahar hokimi majlisga mahalla muhofiza qarorini chiqardi, chiqdi. Chiqqanimizda xullas qalom har bir xonadon uchun kompensatsiya puli bilan yer maydoni ajratildi. Misol uchun bizga mana shu uyimizga bir norma 4 sotdi va 13 million pul ajratishdi. Biz unga norozi bo'ldik, qo'l qo'ymadik, chiqdi. Chunki men 13 million pul bilan bir norma bilan hech narsa erisha olmaganimga ko'zim yetdi. Keyin shu bilan rozi bo'lganlar mahallamizdan oldi, ketdi, lekin norozilar qoldik. 2000 shu bilan yana jimib ketildi, yana to'xtam bo'ldida, keyin 2018-yilga birdaniga ko'tarish bo'ldida, yana buzdi boshlandida, yana kelishdi hokimiyat. Kelishdida keyin u paytda ozgina yangiliklar kiritildi, o'zgartirishlar kiritildi qonunga, uyga uy bilan qoplansin degan. И ko'chamizda mahallamizda 5-6 hovliga haqiqatda hovli olib berildi. Mana bizgacha bo'lgan, bizdagi, misol uchun orqa tarafimizga haqiqatda hovli bilgan, hovli qilib olib berishdi. Biz xushnerim shunaqa narsa ega bo'lgandan xursandmiz. Biz o'ylardikki, bizga ham berishadi deb o'ylagandim, lekin chotda biz bilan ishlari ham bo'lmadi. Demak, 2018-yili xushnerimiz ko'chib ketdi-da, 3ta, demak, yon taraf, 2 yon tarafimiz, orqa tomonimiz buzildi. Buzilganda haqiqatda mana ko'rib turibsizlar, bizga uy ichi devorlarimizga va hovli devorlarimizga zarar yetdi. Ya'ni bizgina ham buzib yuborishdi. Mana shu ahvolda biz qop ketdik. Biz aytdikki, buzib yubordinglar, endi nima bo'ladi desa, yo'q, sizlar ham ertaga buziladi. Hozircha mana qo'qib turaylik deb mana shu holatni tashlab ketishgancha shu bilan na buzildi, na bir bizdan xabar olishdi, na bir qanaqadir chora ko'rishdi. Biz inaki bir yil o'tkazdi, 2 yil o'tkazdi, endi bunaqa holatda yashash mumkin emas. Masalan, men o'zim o'qituvchiman, qaramog'imda kasal onam, 3 ta farzandim bor. Student shartnomasi ostida o'qiydi, qizlarim litsey o'quvchilari. Buni bir nima qilish menda imkoniyat yo'q edi. Shuning uchun shahar hokimligiga, viloyat hokimligiga, birinchi qurilish tabiga, Tojiboyev Luxmonga murojaat qildim. Beparva. Yozma ravishda ham, so'z orqali ham borib ham qatnadim. Hech narsa erisha olganim yo'q. Oxiri shahar prokuraturasiga xat qildim. Xat qilsam, u edi uyoqdan o'zim natijasini, javob xatini o'zim chiqartirib oldim. Ey, qilib beringlar, uni qilib beringlar, chunki shunaqangi sust qarashdiki, biz bizga misol uchun o'sha oya sizga o'rganish uchun qurilishdan, qurilish nimasidan tashkilotdan odam boradi. Xo'p, mayli, kutdim 10 kun, 15 kun, 25 kun borgan, nega kelmayapti o'rgangani desam, bo'ldi oya, hozir boradi deb darsda o'tirgan paytimda telefon bo'lyapti, biz keldik dedi. Keldim, ko'rishdi, ko'rib, sizlarni darabda ko'chirilmasa, darrov ko'chirilmasa bo'lmaydi, sizlarni haqiqatda avariyali holatda o'tiribsizlar degan xulosa bilan ketishdi rasmiyga ko'rib. Endi javob xatini kutishim kerakda, javob xatini kutdim, kelmadi. Yana bordim prokuratura, qani javob xati desam, ha, biz pochtadan jo'natib yuborganmiz. Ha, qaysi chisli bilan jo'natgan, chislisini ham aytib berisha olmaydi. Darabda oldimdan printerdan raspechatkani qilib, mana javob xati deb qo'limga berishdi. Shu bilan qaysi yil bo'lyapti endi? Endi mana yaqinda bir 10 kun, 15 kun bo'lgan ish, oxirgi qilgan harakatlar. Meni qizim 2009-yildan beri turmush bo'lmasdan shu yerda men bilan hamxona bo'lib o'tiradi, 3ta bolasi bilan. Endi bu yil mana shu buzilsa tezroq shu yerdan ketsak deb biz o'shanga harakat qilmoqchimiz. Chunki qiynalib ketdi-da mana bu yerda.